davlatni topgaysan ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Sening mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Mehring ular ko'ngil turida saqlaganlar kim? Ulardan boshqa birovda bu koshonang topilmaydi. Olu davlatni topgaysan ota-onang topilmaydi. Noyob gavhar durdonang topilmaydi. Olu davlatni topgaysan ota-onang topilmaydi. Keyin bunday noyob gavhar durdonang topilmaydi. Hayal qilsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing. Ular ketganda bu yangliq zor ostonang topilmaydi. Hayal qilsang kutib ostonani teshgay ular ko'zing. Ketganda bu yangliq zor ostonang topilmaydi. Unutma avvalo ota onang holini so'rmoqni. Juda bo'lgach o'zing oqlashga bahonang topilmaydi. Olu davlatni topgaysiz. Opalarim, akalarim, qudangam, xush kelibsizlar. Farzandlarimga, qizlarimga, o'g'limga rahmat. Bizni shunchalik xursand qildi, kutmagandik. Dada jonsi, donchilarni rohatini ko'rib turganlikda. Bacharlarimiz yaxshi kunlarda doimo birga bo'laylik. Allohim nima yaxshi niyatlar, yaxshi kunlarimiz bo'lsa doimo shunday bo'lsin. Sizlarga rahmat. Xush kelibsizlar. Ayta guldirasiz, tasavvur qilamiz, marhamat. Endilikda farzandlarga davramiz to'g'riga taklif etamiz. Assalomu alaykum, aziz mehmonlar. Mana bugun dadajonim tug'ilgan kunlariga yig'ilib turganimizdan hammamiz shodmiz, xursandmiz. Mana bu farzandlarga ham ota-onasini shunaqa tabriklash, e'zozlash, hurmatlash nasib qilsin. Dadajon 100 yoshga yetsin. Otasini, onasini doim xursandchilik ko'z yoshlarini ko'rish doim nasib qilsin. Rahmat avlasiga. Qaninamta guldiras qarsa chalqan sag'izyon hujrazon. Sanamta ajoyib tirisporlarni eshitamizki. Tayyorlanib tursinlar yorqin amakilari hamda qudolari sodir tog'a. Avvalo xush kelibsizlar mehmonlar. Tug'ilgan kunlariga
Nadima, Noka, Tolan, Kupin, Gosin. Hi, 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 السلام عليكم محمد رحمه الله بسم الله زبرجون وكنت اقول يا فنان يوسف شاكر نبيلاري من شبيلاري من حضور نكوير دائم يا شكرا دائما شنو تاسفين دائم اوتشو انا كنت بقول بس بس عشان الطرامس اكلت جدار جدار كوستين مسار زبرا قد تقولون ازغن تشيل بلو یک بار سعی کنید نه تو دوباره میگویی تو لازم است شما است یا من اشتباه میکنم شما مزیق اولم میگویی باید میگی تو اگه شما از دامن آمریکا لطفا شدید من باختم که تو این سه سال مات بله بیرسه من اشتباه جایم خسته بیل مسیح میگویی من اشتباه شما خودم زمین چرا این وقت که چهل فرزند دارم زن دارم زن تاکید میکنم اگر این درست باشه چهل فرزند سن اتانن تابل میده کی این بندی نیاب گو هر دردانن تابل میده مالو دولت نتاب کی سن اتانن تابل میده این بندی نیاب گل هر دردانه دبل میدی. خوب مناسب اتیوب سرگرستانی تاسکل است که نامزد شاید مناسب است. این دلیل شو شو کشور مردم است که نام داد نبود رامس داوران تیل بری بری نشاری دیزمن کی ساده تا وام کی مانده لیکن ساده تا وام کی مانده کیم بندی نیاب گوهر دردانه تپل میده